mana xolab kelgan ekan. Xolajon, nima ishdingiz xullas? Nima kasalingiz bor? Mana ana nimalari ham bor. 5 ta polvonni, Surxondaryo polvonlarini onalari bu kishilar. Ha? Xolajon, nima bo'ldi sizga? Men belim og'riydi. Aha. Oyog'im og'riydi. Aha. Yurishim qiyin, qatishgan baland. Aha. Shunga eshitdim sizni. Aha. Shu davolar ekan deb. Keyin nima oldingiz? Argon oldim. Mana uni. Mana shundan argon oldim. Mana shu argon. Sizga sal bo'lsa ham foydasi tegdimi yo'q? Juda ham ko'p foydasi tegdi. To'g'risini ayting. Ba'zilar ishonmaydi, ba'zilar ishonmaydi-da. To'g'risini aytayapman. Menga davleniyam yo'q bo'ldi. A, davleniyangiz bor edi hali. Davleniyam juda baland edi. Xo'sh. Hozir mana shuni ichganimdan buyon men boshqa kapelnitsa ukollar olayotganim yo'q. Mana sizlarga kerak bo'lsa. Aha. Oyoq og'riqlarim ancha yaxshi. Oldinmi? Siz вообще yurolmasmi deysiz? Qiynalar edim bola. Qiynalardingiz? Juda qiyin deydi. Rost gapiryaptimi xola? To'g'risini ayting. Ha, yo'q, rostini aytyapman. Bolam yoshirib nima qilaman? O'ladigan bu kasallikni yoshirib bo'lmaydi. Yo'q, buni bir xil reklama deb yuboradi-da. Yo'q, reklama emas, haqiqiy to'g'ri. Necha oy ishdingiz hozir? Hozir 2 oy ishdim. Yana 2 oyligimni olib tayyorlab o'tiribman. Uni ham endi icha boshlayman. Hozir bunisi endi mana 2 kundan keyin tamom bo'ladi. Nima artrozmidi oyoqlaringiz? Ha, ha, artroz. Zakaz qildingiz? Zakaz qildim. Telefon qildim sizlar qizlaringizdan keyin keltirib berdi. Qaysi bir qiz? Qaysi bir qiz?